Turgan narsa karnay, bilasizlar, buni sezoni keldi hozir. Bunda sog'aqsa bo'ladi. Tayyor biznes, o'zi akamiz o'zlari olib kelib qo'ygan ekan. Bu ishlab chiqaruvchi emas, прямой odam, qarang. Bu tarnuvni lovini bukadi, to'g'rimi unisi? To'ppa. Lovini bukadi. Bu nima qiladi bunisi? Bu shu ikkita karnayni bir-biriga chokini yopishtiradigan. Ha, ulab. O'rtasini bunaqa joyini bir-biriga yopishtiradigan Ha, joyi. bir-birini yopishtiradi. Ha, bir-birini Xo'p, yopishtiradi. bunisi nimasi? Bunisi qaychisi, qirqiydigan. Qaychisi. Размер iga olib kesadi. Размер iga olib Kesib kesadi. oladigan. Bunisi tumalaq qilib Bu chiqadi. tumalaq qiladigan, bu burchagini o'sha tirnag'ini keltiradigan joyi. Tirnag'ini keltiradi. Ha. Bunisi-chi? Bu qirg'og'idagi haligi yumalaq bir-biriga stopini qiladigan joyi. Stopini qiladigan Stopini joyi. qiladigan joyi. Ya'ni mana qaranglar. Bukiladi, tumalaq bo'ladi, keyin bunaqa joyi chiqadi mana bunda. Bunisida mana bunisi chiqar ekan, mana pastidagisi mana. Chiqar ekan, narigisida bukiladi. Xullas, bilmaydigan odam, tunukani bilmaydigan odam mana Chig'anog'igacha chiqarsa bo'ladi. Chig'anoqqa любой narsa, xullas, tunukani truba chiqarsa bo'ladi. Ya'ni tunukani arzon narxda olib kelib, uyga o'z ishlab chiqarsangiz, tayyor biznes. Yoki tunukasi hozir o'rtog'ingiz bo'lsa, mana shu narsalar qidirib yurgan bo'lsa, tayyor biznes o'zini narxidan ham arzon narxga beraveraman deyapti. Nechi pul deyapsiz общий hammasi? Общий bizga 22 millionga tushgan. 22 million so'mga. 22 million so'mga tushgan. Telefon qilsa kelishib arzonroq qilib Yana beramiz, tushib berasiz. Tushib beramiz. Endi hisobda 1 million Yangi 200 narsa, 800 olgan. ha, ishlamagan yangi narsa. Ishlamagan bir Ha, marta. bitta karnay 9 ming so'mga tushadi, 12 ming so'm оптом ga tarqatishyapti. 12 ming so'm оптом Оптом ga tarqatadi. Ya'ni tarqatishadi. bitta Foydasigacha karnay 3 aytib ming so'm. ko'ramiz. Ekran telefon nomeri turibdi, aloqasiz ko'rasiz. Bundan tashqari, Ariston ham kerak bo'lsa, aloqasiz ko'rasiz, Ariston o'zlari chiqarishadi.